Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Qaqshatqich zarba qabul qilishdi. Farg'onada Istiqlolda to'pni o'ziga bo'ysundirishda albatta qiyinchilikka duch keldi. Azim jihoz ekranlaringizni ekranimizning to'g'risida talaygina muxlislarni ko'ryapmiz, lekin bu tomonda ko'proq ishonavering. To'p jarimachasiga yetkazib berildi. Ushbu rolik homisi 1xbet sport stavka sayti. Agar siz futbol yoki boshqa sport o'yinlariga yaxshi tushunsangiz, bu qobiliyatingiz ortidan mo'maygina daromad ishlab olishingiz mumkin. Kommentariyadagi silka orqali o'tib, registratsiyadan o'ting va hoziroq g'alabaga erishing. Tomonga yoshirmaysanmi deb so'rayapti. Men bu tomonga ochilayotgan edim. Sen esa kimga uzatyapsan degan mazmunda e'tiroz bildirdi. Demak, to'p jarima maydonchasiga yetkazib beriladi. Bosh bilan namanganlik futbolchilar yaxshi o'yin ko'rsatishadi, lekin uzatma unchalik muvaffaqiyatli chiqmadi. Ajoyib gol! Ajoyib gol, qadrli futbolchi ishqibozlari, aylantirib. O'zi uzatma bo'ldi ham menimcha, lekin himoyachilarning xatosi, darvozabonning uzoq burchakni yopmagani. Azam Mahmedov to'pni qoldirdi. Lukic aylantirdi, himoyachilar xavfni bartaraf eta olishmadi. Borguncha to'p darvozani o'zi topib olaverdi. 0-1. Navbahor oldinda. Endi Dinamo Samarqand nima qilarkin ko'ramiz. Davron Fayziyev o'yinga qanday chizgilar kiritar ekan. Har doimgidek chap qanot. To'p jarima chizgisiga yetkazib berilishi mumkin edi. Himoyada. Gol! Gol! Dinamo Samarqand hisobni tenglashtiryapti. Namanganlik futbolchilar uxlab qolishdi shekilli va birdan mana shu hayqiriq ularni uyg'otyapti. Bosh bilan deyarli bo'sh qolgan darvozani ishg'ol etish uchun otilib kirayotganini ko'rdim. Mana Lukichning goliga o'xshaydi-yu, lekin oxirida zarbani yo'llayotgan futbolchi bor. Hisob tenglashdi. Haqqoniy tenglashdi, chunki futbolchilar to'pga teginishmadi. Himoyachilar esa xato yo'l qo'yishdi. Yana uzatma yomon chiqmadi. Salavyov xato ketdi. Ketdi. Eminov Toshpo'latov ochilgan. Ajoyib gol! Gol qadrli futbol ishqibozlari. Men nima uchun uzatmayapti sherigi deyotgan edim, o'zi mana shunday shedevr yo'llamoqchi ekan Eminov. O'q zarbasini yo'llab qo'ya qoldi. Takroran ko'ring, qadrli futbol ishqibozlari. Buni ko'p ko'rish kerak. Muxlislar ham turib tomosha qilishyapti, umid qilishyapti. Uzatish kerak deyishyapti. Planni qarang. Qarang, chiroyli chiqdi. Muxlislarning ko'zi bilan ham ko'rib oldingiz. Murabbiylarning ko'zi bilan ham ko'rib oldingiz. 5-chi raqamda Obid Jo'raboyev. Aytib ulguramanmi yo'qmi? Mirzo G'afurov 19, 30. Va gol! Aytib ulgurmadim. Navbahor hisobni o'zgartirdi. Aniqrog'i tenglashtirdi. Gol muallifi 11-chi raqamdagi burchakdan to'p o'yinga kiritib berilyapti. Hech kim Kasiyanni qo'riqlamayapti. Hech kim. Shohruxbek Abdurahmonov qo'riqladi deyilmaydi. Oldida faqatgina birga bordi. Suyab olib bordi o'sha yergacha. Ana shu yerda o'yin qoidasi buzilgan. To'p jarimachasiga yetkazib berildi. Mana. Uni sarf qarshi ko'rsatiladimi? Bizda bo'lsa kerak. Hozir yutib olish imkoniyati bor. To'p jarimachasiga yetkazib berildi darvoza. Bon to'pni egallab oldi. Yo'q, boshqacharoq o'ynaymiz deyildi.